Немец тілінен B1 дәреже дәрістері. Ассаламу алейкум, қадірлі тіл ихлосмандлары. Сіздер білен мен яна Фируза Оралова. Хар дойым гидек, немец тілі дәрістерімізді бошлаймыз. Бошлаштан алдын, албатта беймалол өзіңіз үшін қолай болген барча оқу құралларын, дафтар, ручка, чай, кофелерін дамлап алып, беймалол болшыңыз мүмкін. Бүгінгі дәрісіміз ең осон қысқа мавзулардан бірі kırıtma gəplər mavzusunu siz bilən bir gəlikdə orgənib çıxamız. Demək, 73-cü dərsimizdə biz kırıtma gəplər mavzusunu orgənib çıxamız. Demək, təyyar bolsəngiz, biz xəm dərsimizini başladik. Kırıtma gəplər, öz nom bilən qorunub durdu ki, ona dilini yaxşı qıgansız deyib ümit qılaman. Kırıtma gəpdə bu asosiy fikir gə qoşumca tarzda yəngi fikir qo'shish uchun xizmat qiladi. Ya'ni kiritma gap bu asosiy rolda emas, bu fikrga, gapga uni ma'nosini yanada ozgina kuchaytirib, unga qo'shimcha ma'no yuklash uchun demak kiritma gaplardan foydalanamiz. Va bu asosiy, ya'ni mana so'zlovchining fikrga bo'lgan asosiy demak munosabatini anglatadi yoki bo'lmasa uni aniqlik kiritadi. Yanada o'sha fikrga aniqlik kiritsa, demak bu kiritma gap bo'ladi. Buni yaxshi tushunasiz deb o'ylayman. Demak, bunga biz misollar ham ko'rib chiqamiz. Juda ham oson. Bu mavzu juda ham ko'p qo'llanilmasa-da, lekin baribir o'rganib bilib qo'yganingiz yaxshi. Demak, kiritma gap mazmunan, yaxshilab eslab qoling, asosiy gap bilan kuchsiz bog'lanadi. Mazmunan asosiy gap bilan kuchsiz bog'lanadi. Va tuzilishiga ko'ra, demak, qoidaga e'tibor bergan bo'lsangiz, sodda gap ham hisoblanadi. Tuzilishiga ko'ra, demak, kiritma gap qatnashganda biz uni qo'shma gap, murakkab gap demaskanmiz. Demak, bu tuzilishiga ko'ra sodda hisoblanadi. Lekin yoyilgan holatda ham, ya'ni ko'chish mumkin. Faqat sodda emas, keng, ya'ni yoyilgan holda ham uchrashi mumkin. Asosiy gapdan keyin asosan bilasiz kiritmani vergul turadi. Faqatgina vergul emas, yaxshilab eslab qoling. Demak, tire ham bo'lishi mumkin. Bundan tashqari qaus ham bo'lishi mumkin. Kiritma gaplarda demak, eslab qolamiz. Qachonki vergul, tire va qavus bo'ladigan bo'lsa, bu kiritma gap bo'ladi desak, bu xato bo'ladi. Albatta uni ma'nosiga, mazmuniga qaraysiz. Kiritma gaplarni tinish belgilarini esa bilib oldingiz. Vergul, tire, qavus. Mana shu 3ta gap, ya'ni kiritmalarda, kiritma gaplarda mana shu 3ta tinish belgisidan biz foydalanar ekanmiz. Demak, misol ko'rib chiqamiz. Also. Also, das er an seinem Schreibtisch. Also e'tibor bering. Demak, er hatte kein besonderes Arbeitszimmer. Ya'ni bu yerda u yozuv stolida o'tirgan edi. Unda ishlash uchun maxsus xona yo'q. Ya'ni bu rasmda ham ko'rinib turibdiki, ishlash uchun alohida maxsus xona yo'q, yozuv stolida o'tirib turgan edi degan ma'nosida bo'lyapti. Demak, e'tibor beramiz. Kiritma gaplar asosan mustaqil yoki ergash gap holida bo'ladi. Mustaqil yoki bo'lmasa ergash gap holida bo'ladi. Va qo'shma gapda juda ham, ya'ni qo'shma gap holida juda ham kam uchraydi. Asosan ergash gapda yoki mustaqil gaplar holida bo'ladi, lekin mana qoidada ham ko'rib turibsiz, qo'shma gap holida juda kam uchraydi. Demak, misolni ko'rib chiqamiz. Sie ist in der letzten Zeit so energisch und außerdem ist das, was sie tut, so richtig. Da kann man nichts machen. Demak, so'nggi vaqtlarda e'tibor beramiz, energiyaga to'lgan va bundan tashqari qilayotgan ishi to'g'ri. Bu yerda hech narsa qilib bo'lmaydi. Demak, ko'rib turibsizki, mana bu yerda hech narsa qilib bo'lmaydi. Bu yerda juda gapni ma'nosini chuqurlashtirib ham yubormagan. Bu gapga qo'shimcha ma'no, qo'shimcha fikr ma'nosida, ya'ni qo'shimcha fikr bildirib kelinyapti. Xo'p, keyingi misolni ko'ramiz. Die Tür öffnet sich weiter. Die Tür öffnet sich weiter und ja, zum Donnerwetter. Demak, Karl kommt noch einmal hier rein. E'tibor beramiz. Demak,
Eşik kayta açıl yaptı. Die Tür öffnet sich weiter. Demek ki etibar veriyoruz. Öffnet. Die Tür öffnet sich weiter. Und ja zum Donnerwetter. Karl kommt noch einmal herein. Bu yerda eşik qayta ochilyapti. E'tibor beramiz. Biz qizilga e'tibor beradigan bo'lsak, ha, Jenorson. Ya zum Donner Wetter. E'tibor bergan bo'lsangiz, ha, Jenorson degan ma'noni beryapti va bu yerdagi Jenorson so'zi juda ham gapni kuchaytirib, butunlay ma'nosini o'zgartirib yubormagan, shunchaki gapga qo'shimcha ma'no. Uni so'zlovchini gapga, fikrga bo'lgan munosabatini bildiryapti. Bu yerda eşik qayta ochilyapti. Karl yana bu yoqqa kelyapti. Ya'ni Karlni bu yerga kelishini, demak, u Jenorson deb qanday situatsiyadaligini tasavvur qildingiz? Jenorson so'zini bilasiz ma'nosini yaxshi. Va do'stlar, bundan oldingi misolimizga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda ZS in der letzten Zeit so energisch und außerdem ist das, was sie tut, so richtig. Da kann man nichts machen. Bu yerda, demak, da kann man nichts machen. Bu yerda hech narsa qilib bo'lmaydi. Bu yerda bu krissus bo'lib kelyapti va juda man gapni ma'nosini o'zgartirib yubormagan qo'shimcha ma'no beryapti. So'nggi vaqtlarda energiyaga to'lgan va bundan tashqari qilayotgan ishi to'g'ri. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda da kann man nichts machen. Bu yerda hech narsa qilib bo'lmaydi. Ya'ni juda ham chuqur ma'nosi o'zgarib ketayotgani yo'q. Xo'p, demak, so'z boyligini albatta har doimgidek yozib borishga va yodlashga harakat qiling. Demak, so'z boyligi aytgancha siz kiritmalarga, kirish so'zlardan yana qaysilarini bilasiz va ular ishtirokida izohlarda gaplar yozib qoldiring. Albatta, har biringizni javobingiz biz uchun juda ham muhim va albatta biz ularni maksimal darajada tekshirib, to'g'ri javoblarni yuborishga harakat qilamiz. Demak, so'z boyligiga o'tamiz. Demak, G vocabulary, ya'ni so'z boyligi qismini har doim hech qachon esingizdan chiqarmang. Lug'at daftaringizga yozib oling. Bundan tashqari faqat darsni so'z boyligi bilan to'xtalib qolmasdan, qo'shimcha o'z ustingizda ishlab, ko'proq nemis tilidagi matnlarni, tekstlarni tarjima qilib, alohida hali dars bo'yicha ham qanday darsni ko'pchilikda bo'ladi, lesson bo'yicha muammolar bor, sprechen bo'yicha muammolar bor va schreiben bo'yicha muammolar bor. Siz so'zlarni faqat shunchaki yozib qoldirsangiz, quruqdan-quruq yodlasangiz, ya'ni buni amaliyotda qo'llamasdan, albatta bu esingizdan chiqib ketadi. Aniq bu narsa. Siz qancha ko'p so'zni bilganingiz bilan, lekin uni amaliyotda qo'llay olmasangiz, buni so'zni bilganingizdan foyda yo'q. Shuning uchun do'stlar, so'zni quruq yodlamasdan, albatta har bir so'zni uni ma'nosi bilan yodlashga harakat qilaylik va mana shu B1 darajadan boshlab, o'z aslida siz nemischa, o'zbekcha yoki bo'lmasa o'sha nemis tilidan boshqa tildagi lug'atlardan kamroq foydalanib, iloji boricha nemischa kitoblardan foydalanganingiz yaxshi. Ya'ni lug'at kitoblaridan, masalan, slangshetni bilasiz. Bu qanaqa? Ya'ni siz bunda bitta so'zni, nafaqat o'sha so'zni, balki uning ma'nosini, sinonimini, antonimini o'rgana olasiz. Mana o'shanda o'sish bo'ladi. Siz faqat so'zni o'zini yodlasangiz, uni o'zbekcha ma'nosini yodlasangiz, faqat o'sha so'zni o'rganishingiz mumkin, o'zbekchasini bilishingiz mumkin. Lekin uni ma'nosi bilan yodlasangiz, qanday ma'noni bildirishini, bunda so'z boyligingiz ham, sprechingingiz ham ancha oshadi. Chunki, masalan, oddiy bitta so'zni oladigan bo'lsak, bu darajalar oshgan sari, mana siz A1 darajada ishlatayotgan so'zingizni A2da ishlatishingiz mumkin. Nari borsa B1da ishlatishingiz mumkin. O'zi B1dan oshib, B1 B2ga yetganda, C1ga chiqqanda bilasiz, siz A1 darajada oddiyda ishlatib yurgan so'zlaringiz, oddiy qilmoq, bajarmoq fe'llari qanchalik o'zgarib ketishini o'zingiz bunga amin bo'lishingiz mumkin, chunki darajalar oshgan sari so'zlarning murakkabligi ham oshib boradi. Siz C1 darajada bo'lib turib, imtihon topshirib, B1 A2 darajadagi so'zlarni ishlata olmaysiz. Ishlatishingiz mumkin, buning uchun siz imtihonda past ball olasiz.
Albatta shuning uchun har bir darajaga mos so'zlarni yodlab oling. Eng asosiysi ularni sinonimi bilan yodlang. Bu safar bitta gapda tekstda mana shuni qo'lladingizmi, ikkinchi gapingizda mana shu so'zni qayta qaytarmang, qayta takrorlamang. Bu o'rniga siz boshqa sinonimini qo'llang. Va o'sha qaysi holatga tushadi, ma'nolari bilan o'rganib chiqsangiz, o'zingiz sezmagan holatda sizning darajangiz, so'z boyligingiz ancha yuqorilashganini ko'rishingiz, sezishingiz mumkin. Demak, so'z boyligini ham qaytamiz. Shuncha gap bekorga ketmadi deb o'ylayman, albatta yozib olyapsiz. Demak, yaqinlik, tanishlik, begona emaslik. Bilasiz, vertrauen bu ishonch degani. Va bu yerda tanish, begona emaslik, die, fert e'tibor beramiz. Agar qaysidir so'zni o'qishga qiynalsangiz, uni uzun so'z bo'ladigan bo'lsa, bo'g'inlab bo'lib oling. Siz qayergacha o'qiy olasiz? Masalan, die fert yoki die fert gaut hat. Fert gaut hat. Uni o'zingiz o'qiy oladigan qismigacha, demak, bo'lib olib, ikki bo'g'in bo'lsin, mayli uch bo'g'in bo'lsin, mayli to'rt bo'g'in bo'lsin, lekin so'zni alohida bo'lib o'qisangiz, ularni qo'shib o'qiguningizcha, mana shunda siz so'zlarni to'g'ri talaffuz qilgan bo'lasiz va o'qishda qiynalmaysiz. Uzun so'zlar chiqqanda tez o'qib, aybimizni ko'pincha yashirish uchun tez o'qib ketamiz va xatolikka uchraymiz. Bu albatta so'zlarning umuman noto'g'ri o'qishingizda talaffuzingizga ta'sir qiladi. Shuning uchun, demak, qaysidir so'zni bilmadikmi, uzun so'zmi, uni mayli necha bo'g'in bo'lsin, siz o'qiy oladigan darajada bo'g'inlab, mayda-mayda bo'lakka bo'lib o'qib ko'rsangiz, o'shanda so'zlarni o'qish bo'yicha qiyinchiliklar bo'lmaydi. Demak, verwalten. Verwalten bu boshqarmoq, idora qilmoq degan ma'noni bildiradi. Rasmiy, amtlich. Rasmiy bu amtlich. Hukmron bo'lmoq, tiymoq bu beherrschen. Beherrschen hukmron bo'lmoq, tiymoq va yana beherrschen de ma'nosi bor. Bu beherrschen asosan egallamoq ma'nosini bildiradi. Masalan, qaysidir sohani egallamoq, tillarni egallamoq, qaysidir darajada beherrschen de ma'nosi juda ham ko'p. Xo'p, keyingi so'zimiz oshkor etish, e'lon qilish. Bu demak die bekannt machen. Bekannt machen. Bilasiz, machen bo'lsa, bu oxiri n bilan tugaganda fe'l bo'ladi. Lekin bu yerda bekannt machen. Bekannt machen bu oshkor etish, e'lon qilish degan ma'noni bildiradi. Imzolamoq. Imzolamoq bu beschriften. Beschriften imzolamoq. Uchratmoq, aloqador, daxldor bu betreffen. Betreffen. Keyingi so'zimiz, demak, yagona, yaxlit, umumiy, bir xil bu einheitlich. Einheitlich. Yanglish. Yanglish. Mayli o'qib ko'ramiz. Sizga 3 sekund vaqt mana shu so'zni o'qish uchun. Agar siz falschwerweise o'qigan bo'lsangiz, ko'pchilik mana shunga xato qiladi. Bitta qaraganda falschwerweise'ga yaqin talaffuz qilinadi. Lekin yaxshilab e'tibor beramiz va buni donalab, bo'g'inlab o'qishga harakat qilamiz. Demak, falsch xato. Lekin ustida umlot bo'lganligi uchun biz buni falsch emas, falsch qilib o'qishimiz kerak. Falsch. Xo'p, endi qayergacha o'qiy olasiz? Falschlichmi? Lich yoki lichermi? Xo'p, licher deb olamiz. Falschlicherweise. Falschlicherweise. Mana shunday qilib, o'zingiz o'qiy oladigan qismigacha bo'g'inlab aytib olsangiz, so'zni qiynalmasdan, harflarni qoldirib ketmasdan chiroyli qilib talaffuz qilasiz. Demak, falsch, falsch, falsch emas, e'tibor beramiz anusga, chunki umlot bor. Falschlicherweise bu yanglish degan ma'noni bildiradi. Konferensiya buni bilasiz. Die Konferenz. Konferenz deb hech qachon talaffuz qilmang. Konferenz bo'lmaydi. Bu konferenz. Konferenz. S, s. Va bu konferenz. Biz asosan konferensiya, ya'ni rus tiliga yaqinroq qilib konferenz deymiz. Bu noto'g'ri. Konferenz. Kon. Kon bilan demak boshlanishi kerak. Demak, har doim biz sizga 5 ta
savoldan iborat uyga vazifa berar edik. Bugungi uyga vazifamizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Ya'ni siz bugungi o'tgan mavzuyimiz bo'yicha buni dars boshida ham aytib o'tdim. Siz izlanib, harakat qilib, o'zingizda ishlab, albatta do'stlar yozib qo'ying, yozib vazifalarni bajarib, izohlarda yoki bo'lmasa Telegramda ochilgan maxsus uyga vazifalarni yuboradigan tushunmagan savollaringiz uchun alohida biz Telegram kanal va uni guruhini ochganmiz. Mana shu guruhga ham yuborishingiz mumkin. Biz albatta sizga to'g'ri javoblarni yuboramiz. Siz qaysi kiritmalarni va kirish so'zlarini bilasiz va ular ishtirokida 10 ta, hech bo'lmaganda 5 ta gap tuzib, izohlarda yozib qo'yishni unutmang. Qancha ko'p yozsangiz, qancha ko'p o'z ustingizda ishlasangiz, hech qachon bu zarar bo'lmaydi, bu faqatgina sizga foyda bo'ladi. Shu bilan bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. O'ylaymanki, darsimiz sizga tushunarli, oson va foydali bo'ldi deb umid qilaman. Felindan kifur ig'i of mirzam kayt. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.